Voy bilge, mashkurni topdingmiligos. Sallaga tarbiya bergan otangga va onangga ming na'lat. Davosi yo'q, bepusht ekansiz. Undan ko'ra farzand baqmaganinglar yaxshiroq. Eh, adajon, qalmaysiz boshimni ko'tarib yuraman. Nogironligi bo'lgan shaxsni ayolini kimdir farzandlik qilib, nogiron uni o'g'irib qoladi degan sallaga kim aytdi shu narsa? Tabib, men bepusht bo'lsam farzand qayerdan keldi? Ada, asabiylashaver, men hali aybdori topamiz. Rasmotor uchun nogironning ustidan kulib mashinaqa vayn qilganing uchun iloyim sallani mashinaqa. Sallani ayollaringni biro shunaqa qilib, sallani ayollaringni biro shunaqa qilib, birovdan mashinaqa homilador bo'lsin. Bu qilgan ishing uchun Allohdan topadiganing topkinsan qizim. Ya'ni ikkita yigitam. Sallaga Alloh jazoini bersin. O'rtoqlar, men hozir bir vaynni tashiyman, ya'ni videoni tashiyman. Ko'ramiz, keyin qolganini suhbatlashamiz. Ularga Alloh o'z jazosini bersin. Biz ham farzandli bo'larmi kimizda? Mayli, keling shu tabibga ham kirib ko'raylikchi, xudo xolisa ko'p farzandlarimiz bo'ladi. Yuring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tlar bilan davolaydigan Haydar tabib siz bo'lasizmi? Ha, men bo'laman. Bizani bormagan joyimiz qolmadi. Hamma joyga borib ko'rindik. Baribirga ham farzandli bo'la olmayapmiz. Oxiri sizni maqtashdi, shunga oldingizga kelurdik. Mana analiz javoblarimiz, ko'rib bering. Sizlarni xafa qilmoqchi emasman, u davosi yo'q, bepusht ekansiz. Undan ko'ra farzand baqmaganinglar yaxshiroq ekan. Eh, bunaqa bosh ko'tarib yurgandan uzib tashlasam bo'lmasmidi? Timur aka. Voy, bilay, mashkurni topdingmi, Ilyos? Keki mashka suv topdingmi? Ha, shuni topdim. Uyi bor, puli bor, villasi bor, dachasi bor, hamma narsasi bor. Uyi bormi? Ha. Puli shunaqa ko'pmi? Ha. Bolalar ham bormi? Bolamiz yo'q, bepusht ekan. Ketdim, ketdim. To'xting. Bo'pti, qarang, sizni bola qasrab olaman. Shunda siz bilan rashad bo'lamiz. Bola bo'lsa, shunday bo'lsa-da. Adajon, qalmaysiz, boshimni ko'tarib yuraman. Qana qilib, qana? Hey, stop! O'zim menga asabiylash mumkinmi? Hey, tabib, men bepusht bo'lsam, farzand qayerdan keldi? Ada, asabiylashaver, men hali aybdori topamiz. O'zim kafolat beraman. Assalomu alaykum hammaga. O'rtoqlar tinchmisizlar, sog'-salomat, yaxshi o'tiribsizlarmi? O'rtoqlar, men bir vaynerlarga murojaatim sizlarga. Men sizlar deyishga ham bir arzimaydigan bir ikkita vaynerlarimiz bor. Nogironligi bo'lgan shaxslarni ustidan haqorat qiladigan vaynerlarimizni men ko'rib qoldim. Videoni ko'ringlar, o'zingizlar bahosini berasizlar. O'rtoqlar, nogironligi bo'lgan shaxsni ayolini kimdir uzuru begona erkak qo'shilib farzand qilmaydi. Nogironligi bo'lgan shaxs u haqorat qilinadigan, nogironligi bo'lgan shaxs hech nimaga yaramaydigan uzru kechirasizlar, bu yerda nogironligi bo'lgan shaxsni ustidan juda qattiq haqorat qilingan. Men bu bo'yicha Ichki ishlar vazirligiga, men respublika prokuraturasidan iltimos qilaman, bu bo'yicha chora ko'rib berishinglarni. Bu haqorat deb bilaman. Videoni o'zingizlar ko'rib olinglar. Iltimos, men nima uchun bunaqa jahl bilan gapirayotganim uchun nogironligi bo'lgan shaxsni uzuri haqorat qilish uchun yetarli darajada. Prezidentimiz nogironligi bo'lgan shaxslarni davlat siyosatigacha olib chiqib qo'yibdilar. Prezidentimiz nogironlarga qanchadan qancha sharoitlar yaratyapti. Biz inklyuziv jamiyat deyapmiz, o'rtoqlar. Nogironni haqorat qilish degani emas-ku bu. Ey, men o'sha vaynerchilarga qarata aytamanda, sallani boru, tuqqan boru, sallaga tarbiya bergan otangga na'lat. Sani sallaga tarbiya bergan otangga va onangga ming na'lat bo'lsin. Nogironni haqorat qilib, piar uchun, promotor uchun, nogironni ustidan kulib mashinaqa vayn qilganing uchun iloyim sallani mashinaqa. Sallani ayollaringni biro shunaqa qilib, sallani ayollaringni biro shunaqa qilib, birovdan mashinaqa homilador bo'lsin. Kim aytdi sallaga nogironligi bo'lgan shaxsni ayolini kimdir farzandlik qilib, nogiron uni o'g'irib qoladi deganini sallaga kim aytdi shu narsani? Iloyilomanda, men talabim shu mani. Men nogironligi bo'lgan shaxslarni huquqini himoya qiluvchi shaxs sifatida men sizlardan talab qilaman, hurmatli prokuratura, ichki ishlar xodimlari. Menga bu insonlarni topib, bunga jiddiy chora ko'rib berishlarini xohlayman.
Bu nima bu? Bu nima qiliq bu? Nogironning ustidan haqorat qilish, nogironning ustidan izdivatelstva qilish. Qatta ko'rilgan bu nogironning ayolini birov mashina qilib farzandlikka berishi. Men mana shu 3ta betta inson qatnashgan ekan, birlari ayol ekan, ey menga qaragin. Sen qiz bolamisan, bilmadim yo ko'chadagi kimdirmi, bilmayman men. Bu qilgan ishing uchun Allohdan topadiganing topgin sen qizam. Ya'ni ikkita yigitam. Sallaga Alloh jazoingni bersin. Lekin men chorasini toptirtiraman bu bo'yicha. Yoyim sallani o'sha boshlaringga tushsin, bor, o'sha farzandlaringni o'zi nogiron bo'lib ketsin. Mana shu vaynni olganinglar uchun.